Nimalari bilan kirar ekan unaqangilar bilan. Bir etaj, bir xonali, bir xona bor ekan, xolos. Bu nima bo'yicha, podyezd bo'yicha. Tepalarda yo'q ekan bir xonalilar. Ikkinchi etajdan Kiraverishda o'ynaylar. Ikkinchi etajdagilar bilan 10-etajdagilar bir xil ekan. Birinchi etajda bir xonali, xolos. Ha, bir xonali. O, ana liftlar ham bor ekan. Lift bu tomoni nima, uymi mana? Ha, ular uy mana bir, ikki, uch, to'rtta xona. Zo'ru. Bitta podyezda to'rtta xona. To'rtta to'rtta. Qani, ichkarisiga kirib ko'raylikchi. Ikkinchi etajda kirib ko'rasiz. Ha, bu yerga kirmayman. Birinchi etajdan olganimizda biz hozir birinchi etajdan olganmiz. Ha, hozir. Ha, hozir. Ha, kirib ko'ray degandimda shu yerda ham. Ha, liftmi? This is this is this is Chiqaring. Olib ketsak. Yoqincha xola fonaringizni. Chiqaradi. Ha, biz qorong'igina Keyin liftda. o'chirib ham qo'yadida buni keyinchalik. Ular nima ekan? Oyna ekan. Ha, olib tashlaylikmi mana betini? Chiqib qo'ya, qolib ketmang. Xonali. Mana u uch xonali. Mana keyin qolgan uchtasi bir xona. Xola, sizni videoga olishim mumkin bo'lmasa, iltimos, mani orqamda yursangiz. Videolarimga chiqib qolyapsiz. Ikki xona ekan. Bu ikki xonali. Zo'r, zo'r. Tualet mana, ha, balkonchada balkon tagiga chiqa olsangiz, yetarli xonasi bo'ladi. Agar chiqa olsangiz. Hammom tualet yoqdi menga. Balkon ham rosa bu. Rosa bo'lib qo'yib. Juda una mayda emas bu. Mayda mayda desa gaz ham berar ekan ana. Gazdan hammasi nimali, tokli bu. Nima yo'q. Oshxona ham zo'r ekan, kichkinagina. Bitta Ikkita xona bo'lyaptimi shunda? xona. Ha, xonasi kichkina ekanmi? Yo bizni спальни shunchami? Yo'q, kichkina ekan. 20ni спальни si, 50 domda спальни si shuncha bormi? Yo'q. Sal kichkina спальни, kichkina. Zalizdan kichkinada bu zal hisobida bo'lyapti. Bu turbicha детский bo'lib qolyapti shunda. Bo'lyapti. Voy, yil sayta свет yonar ekan mana. Ana. Mana Gulon qaltirab ketyapti videoda. Vo, ana damoxonam bor ekan. Birinchi xonali. Buni och. Mana uch Buni xona. och mana. Yo'q, Tualet. Bo'lmo. Zamoqqa bormikan? Nima qilgan yapsiz? Mana uch xonali ekan mana. Mana uch xona ekan. Damoxonlari ham bor ekan. Bu yerda bitta xona, ha, bu yerda kattaroq ekan hali kirgan joyimizdan. Bitta xona. Bitta xona, Bitta детский mana bunisi. Ikkinchi xona bo'lsa. Ikkinchi xona. To'rtta xona bormi? Yo'q, tualet, hammom, oshxona. Hop, zal. Boshqasi katta ekan. Ha, uch xona ekan. Ha. Bu yerdan uxlash balkon turar ekan. Uch xona. Qarang. Bu uch xona. Mana qo'shilasi katta ekan. Sifatlar. Zo'r. Ha, uch xonalidan mana joylari ham unaqangi прихожка lari ham zo'r. O'sha Прихожка si katta ekan. Uch xonasi xonasi ham Iyi. katta. Xonasi. Ha, boshqa uy ham bu yerga. Ha, bu ikki xonaligi. O'sha haligi. Xola, buni ham koridori yaxshi ekan. Mana u oshxona, mana u oshxona. Hammasini koridori bir xil ekan, xola, kattagina ekan, ikki xonaligi ham. Mana bilan u bitta koridori bilan nima. Yonidagi. Сквозной bo'lmasa kerak. Shunisi bor ekan. Mana bu. Endi xola, eshiklar yopilsa, ancha anaqa bo'ladi. Mana ular boshqa, bu ikkovi планировка si bir xil ikkovi. Ha, ana boshqa. Ha. Koridori. Koridori ozgina kichkina ekan. Ikkita ikki xona, ikkita uch xonali. Yo'q, bitta. Uchta ikki xona, bitta uch xonali, uchta ikki xonali. Bizini Mana bu bir, ikki, uch ikki xonali, mana bu bittasi uch xonali. Hamma eshik ochiqligi uchun сквозной bo'lib ketyapti, lekin yozga yaxshi, xola. Ana uy bironmas ekan. Yo'q, endi u yoqdan nimadan kompyuterdan ko'rib beradi. Yoki yozib qo'yadi. Nechinchi uy, nechinchi xonadon bron bo'lgan. Ketdik. Shu Dahshat. 10-etajgacha bir xil планировка si bir.